sirdaryo viloyatining asosiy oliy o'quv yurti hisoblangan guliston davlat universiteti pedagogika fakultetining dekani rustam ergashev birinchi fevral kuni milliy xavfsizlik xizmati va militsiya xodimlaridan iborat guruh tarafidan qo'lga olingani aytilmoqda ozorlik manbasining iddao qilishicha dekan o'tgan yilgi paxta mavsumida qatnashmagan talabalarning biridan uch yuz ming so'm miqdorida pora olgan paytda ushlangan manbamizga ko'ra rustam ergashev dushanba kuni porani olib bo'lgach universitetdan mashinasida chiqib ketayotgan paytda maxsus guruh tomonidan qurshovga olingan pedagogika fakulteti dekani birinchi fevral kuni mashinasida universitet hududidan chiqib ketayotgan paytda ikki tarafidan to'xtatishib mashinasiga qo'shib olib ketishdi u fakultetning boshlang'ich ta'lim yo'nalishi ikkinchi bosqich talabasidan uch yuz ming so'm pora talab qilgan bu talaba o'tgan yili paxtaga bormagan ekan oradan yarim yil o'tganiga qaramasdan talabadan pora olayotgan joyida ushlashdi dekanni deydi ozodlik manbasi uning iddao qilishicha ellik to'qqiz yoshli rustam ergashevga nisbatan mhh tergov bo'limi jinoyat ishi ochgan lekin dekan ikkinchi fevral kuni yana universitetda paydo bo'ldi deya bildirdi ozodlik manbasi uni o'sha kuni qo'yib yuborishgan ekan lekin kecha yana tergovga chaqirtirishdi rustam ergashev o'zi ikki ming o'ninchi yilda ham moliyaviy jinoyatlarda ayblanib javobgarlikka tortilgan o'shanda talabalar stipendiyalarini tayinlashda qonunbuzarliklarga yo'l qo'yib davlatning qirq to'qqiz million so'm pulini o'zlashtirganlikda ayblanib sudga tortilgan edi lekin shunga qaramasdan barakayev degan prorektorimiz sudlangan odamni yana dekan qilib tayinladi deya iddao qildi ozodlik manbasi ozodlik tergov davomida ochiqda qolayotgan rustam ergashevning o'zi bilan bog'lanishga muvaffaq bo'ldi dekan o'ziga nisbatan tergov ketayotganini tasdiqlab o'zining aybsizligini isbotlash niyatida ekanini bildirdi telefonda birdaniga bir narsa deya olmayman chunki bu narsani bir og'iz gap bilan tushuntira olmayman menga nisbatan provokatsiya bo'lyapti hozircha gapirmay turaylik chunki ular menga battar qilishi mumkin lekin men o'zimni himoya qilaman advokatlarim bor o'zimning aybsizligimni bilaman hozir sizga ortiqcha gapirmay qo'ya qolay ish siyosiy tus olib ketmasin bu yerda juda ko'p voqealar bor <laughs> balki u studentning qasdi bordir manda kim biladi o'zining mutlaqo aybsizligini ta'kidlagan rustam ergashev ikki ming o'ninchi yilda jinoiy javobgarlikka tortilganiga doir iddaolarni ham inkor etdi ayni <laughs> paytda guliston davlat universiteti prorektori nusratulla barakayev ozodlik savoliga javoban o'quv yurtida bunday voqea bo'lganidan bexabar ekanini bildirdi man undan xabarim yo'q ekin o'zbekiston huquq tartibot idoralaridan bu ish xususida izoh olishning imkoni bo'lmadi o'zbekistonda paxta yig'im terimida qatnasha olmagan talabalardan pora talab qilinishi odatiy holdir nafaqat talabalar balki o'qituvchi shifokor va hatto nafaqaxo'rlarning ham paxtaga chiqmagani uchun moliyaviy jazoga tortilgani haqida ozodlik o'z vaqtida xabar qilgan guliston davlat universiteti rahbariyati ozodlikning avvalgi reportajlariga ham qahramon bo'lgan ikki ming o'n to'rtinchi yilning dekabrida o'quv yurti rektori ashraf eminov moliyaviy qonunbuzarliklarda ayblanib lavozimidan bo'shatilgan edi